Bombay'da cinayet kodeksi bilen, cinayet iç kozgab. Adım bakka vardı mı? İş taraf kılıp, başa kılıp, ne kılıp, ne kanuni. Haydab çıkar yaptı. Bağdı menge, hakim vergen, bağım enike, haklarin yoldu, haydab çıkar vardı. 13 bin versen, bağın özünge kaladı dedi. Ben şu 3 defa vermeye koysak, 3 o vermeye toplayıp, bağımsa 40 bin kıberatlardı, baş ne diyordu? Adamlardım, ab gelip koşurtur teşeken, kızlarım. O şekilde bağıp kılıp, şüphirip, tazalıp, ilacı aylardı, kılıp o şekilde kanuni hem yok kılıp, olmalardı, hazır bağırsın, pavlonu hem yok kılıp, terelerimi kesip taşıyor, darakları göt koyu vardı. Oğullar kesip, satıp yuvarken. Assalamu aleyküm. Ben Ergaş Rozumat. 19 fevral 42. yılda tuğulgen ben. 35 yıl, şu 43. maytapta oktuvçuluk yiyen ben. 1995 yılı marhum prezidentimiz, Özbekistan'ın birinci prezidenti İslam Abdüganiyoviç Karimov'un farmanı asasen kışlalardaki ferme, dekan ferme kozalilerdeki bağlarda en kem bir gehter kılıp böyle veriş hakkında karar çıkarken şu karar asasen benim türmüş ortağım Ergaş ve Halime'ye Abdurrahmanov Cemal Hocalık'dan 2,5 hektar bağ fermiyelik verdi. Önce nadir edip fermiyelik nam koyulgen. Şu 95. yıldan başlayıp şu nadir fermiyelik özelliğe rahmalı kılıp yiyen ben. Devleti tavşırlarını öz vakti de tavşırlarını öz vakti becerip yiyen ben. Planlarda artık ben becerken ben. Teşabiz Türkistanlı olarak katlaşken ben. Her yıl sonra rakamımızda 2,5 milyon, 3 milyon pul türken, iki de kocalıydı, bak gelmez. 1999 yıldan başlayıp, optimallaştırıştı, yani yiriklaştırıştı. Bizi fermer kocalıkımızda, beni ruhsatımsız, Kunduzhan fermer kocalıkı ütkezi yuvarken. Bağırıp sorarsam şuna kadar, hakim de buyruğu, ya, iki de üç de fermer bitti bulup, bitti bulunarken. Çünkü ötküzüp koyduydu. Üyüşme yaparsa üyüşmelere kelişişli orasılar dedi. 2019 yılı yeni bir soraksız Zamira Mahur Nugur Fermer Kocaeli'ye ötküzü yuvarıptı. Varıp sorarsa ya yukarıdan buyruk şuna kadar fermerlerde yirikleştir yapız. Maraş fermerge koşulduyuz. Kelişişli orasılar dedi. Bana kelişişli geldik. Peki yani aldınca 2009 yıldan 19 yıl geçe boyan Kunduzhan Fermer Kocaeli'ye de biz Fermer Kocaeli'ye rahbarımla gelişmişle gelmez. Tölevlerde öz vakti de tölev gelmem mi özüm. Köşelerde özüm iki yenge köşe tekezler dedi. Agroprom başlığı gelip intensif vak kılaslar dedi. İntensif vak kılış için köşelerde biz kuva tümeniden bağlardan köşürüp alıp gelip yenge nivali daraklar ekkizemiz. 2019 yılı Zamira Mahir Nur Fermer Kocaeli'ye bizi bir sorahsız arızansız ötküzü vardı. 2019-20 yıllarda püldü özü olup sorab ben rahbal inmelerge, hazırla sağlıklarge özüm töleyim ben püldü özümge verasılar dedi. Bir geldik. 2021 yılı hani kimin denselerdi vermedi. Yani 21. yıldan başlayıp biz fermer kocaeliğe bağlı hücretlerini, tölevlerini, sağlıkta, üyüşmeye töledigen, pensiye fonduna töledigen pullarda kasaya varıp tölep geldik. Yani kolum gibi bir meseleleri zahireye çıkarıp vermenini doğuk kıldı. Şundan ki, bu prokuratörde şuna kadar yaptı. Dedi, prokuratörler yazı verirler dedi, yazı verdi. Şundan beri bize tinçimiz yok. Bana 2023 yılı sotka arıza yazıp sot kılıçtı. Sot 11'de cinayet kodeksi bilen cinayet iç kozgab, tergovçi fakat bitti kanun kaydası bilen 2 yıl uy kamağı verdi. Şundan beri
bizi bağa kirgizmeydi. Men mes kelinim bilan oğlum ishlaydi. Ikkelinim bilan oğlumni haydab chiqarib yuboradi. Bog'ni menga hokim bergan. Bog' meniki. Haqlaring yo'q deb haydab chiqarib yubordi. 2023 yili 4 noyabrdan 23 noyabrga umra ziyoratiga yetdi cholik amirlar. Biz ketgandan keyin 6 noyabr kuni qo'shni mahalladan bolalarni olib kelib 13-chi yil 14-chi yil ekilgan mevali daraxtlari mevaga kirgan 1250 deb ko'chatdi. Odamlarni olib kelib ko'chirtirib tashlagan. Qizlarim, nabiralarim borib, kelinlarim ko'chirmasansa hokim menga bog'da menga bergan. Men nima qilsa qilaman deb ko'chirib tashladi. Ular mayli. 2,5 gektar bog'da atrofidagi 8 deb teraydi ham bir kun kechasi o'g'illab kesib sotib yuborgan. Kimga sotdi? Uni ham surishtirdik. Qo'shni Yozyovon tumanidagi Botqachi qishlog'idan kelishib, kechasi o'g'illab kesib olib ketishgan. 2024 yili yanvar oyida mevali daraxtlarni ko'chirib tashlagan mevali daraxtlarni uyiga olib ketdi, odamlarga sotib yubordi va 2024 yili fevral oyida yerda teraklarni ham mevali daraxtlarni ham to'g'rimidan ko'chirib, tekis qilib, tekislab maka qilib tashlagan. Chi bog' meniki, senlarda haqqing yo'q deb aytdim. Tuman hokimiga borsak, tuman hokimidagilar ham hashi bilan kelishib ishlayverasizlar deb. Ular ham hech quloq solmayapti. O'sha fermer xo'jaligini aytganini qilyapti. Qayerga borishmi? Prezident apparatiga yozdim. Prezident apparatidan xat keldi. Prezident apparatidan keyin xatga javobni qarang. Bir ichki ishlar boshqarmasining boshlig'i xalq o'qib chiqdik. Mamatov alomatlarida jinoyat alomatlari yo'q ekan. Shuning uchun tergov to'xtatildi. Arizasiz qishibicha qoldi. Biz hozirgi kunda ko'chadan kelinlarim hozir tashqariga chiqib ishlab kelyapti. Bog'ga kirishga hech kim haqqi yo'q emish. Hozir bizning bog'imiz ichida 2,5 gektar bog'da ichida faqat makka bor, makka bor. Va prezidentimiz bir daraxtni kelsang 10 tup ekin degan. 1,5 ming tup teraydi mevali daraxtni. 8 tup teraydi ko'chirib sotib yubordi. Buni surishtiradigan odam yo'q. Tuman hokimi, tuman prokurori, tuman ishlar boshqarmasi quloq solmayapti. Xohlagan yeringa bor, prezidentga boramiz. Prezidentga borsang ham boraver. Qo'lingni ishlasa kelmaydi dedi. Nima qilishga hayramiz. Oxiri mana shu yigitlarni chaqirdik. Bizga amaliy yordam berasizlar deb umiddamiz. Shu bog' fermer xo'jaligini o'z holiga qaytarib berishlaringni so'rayman xolos. Boshqa hech narsa kerak emas. Hozir bog'da hech narsa yo'q. Faqat makka bog'. Teragan yo'q, mevali daraxt ham yo'q. Mevali daraxt berasizmi? Qancha nima qiladi? Har bittasi ikkitasi bir kilo keladigan behlar, olmalar, uchtasi bir kilo keladigan olmalar, uch xil olma, uch xil o'rik, shoptoli hammasini ekkanmiz. Uni mana bolalarga ro'yxatini berdik. 1250 tup ko'chatdi. Bozordan teraklarni har bittasini necha pulligini yozib olib keldik. Uni ekalarga bersak, ekalar sotga berasizlar, sot xil qiladi deganda kimga borishga hayron bo'lib bilmasdan oxiri mana shu mana yigitlarni chaqirdik. Shu yigitlar bizga yordam berib, fermer xo'jaligimizni qaytarib o'z holiga qo'yib qilsa bo'ldi. Meni sheriklar bor, Oltabayev Ashrali, Mirzaxonov Saidanxon, ularniki ham mana xuddi mana shu ahvolda. Bog'larga kirgizmaydi. Bog'da nima bo'lsa o'zi qilyapti. Bularda haqqi yo'q ekan. Shu yigitlardan iltimosim shuki, bog' fermer xo'jaligini o'z holatiga qaytarib bersin. So'ramasdan o'tkazib yuborganda biz 50 yil yo'g'amiz. Men 66,5 ming pul to'laganman jamoa xo'jaligini. Uni sanab olgan bosh buxgalteri ham bor.
taftishkom raisi ham bor, aholi ham biladi. O'sha mevaga qana qilishliganimiz. Shuda. Sizlardan iltimosimiz xolos, mashhur fermer xo'jaligini o'z holiga qaytarib berishlaringizni so'rayman xolos. Boshqa hech narsa kerak emas menga. Men Sog'boyev Sherali Asralevich, Qo'shtepa tumani, Farg'ona viloyati Qo'shtepa tumanidan Borat Mafe. Fuqarolar yig'inida Terezor ko'chasi 224-uyda yashayman. E'tirozim bor anaqa muammo. Bog' og'amiz kolxozdan 1999-yili fermer xo'jaligi bo'lib 50 yilga shartnoma qilinganmiz. O'shani endi shu paytgacha o'zimiz qarab keldik. 2017-yili avtomatlashtirishda A Mamatovga qo'shilganmiz fermer xo'jaligiga. Shu paytgacha nima o'zimiz qarab solig'ini boshqani ko'chatni o'zimiz olib kelayotganmiz. Shu paytgacha bizga bir so'm pullarni bermagan, oylik qilib yo boshqa nima qilmagan, o'zimiz qarab o'sha ko'chatlarni nima qildik. Mana endi 2023 fevraldan bizga kelib sizlarning yerlaring to'xtatildi, tugatildi. Hozir boqqa borsa men ish taraf qilib, boshqa qilib nima qilyapti, noqonuniy haydab chiqaryapti. Prokuraturaga chiqdi, hokimiyatga chiqdi. Hech kimisi anaqa qilmayapti. Yer uni nomida, faqat dokument uni nomidaligi uchun bizga nima qilib yerni tashlandi qilib qoldirganim yo'q. Sud ham o'lgan yo'q, boshqa ham o'lgan yo'q. Ma'muriy ko'ryapti, borsa unga meni bog'imga kelib, meni ishlatmayapti, men ko'chatlarimni sotib olyapti, o'qilyapti, bizga ish taraf chiqardi. O'zimizlash ekkan teriyada sotib oldik, o'sha uyga ishlatishga. O'shandan hozir 330 ming jarima chiqarib berdi dadamga. Men o'zimga ekimatda birinchisida eng kam ish haqini 3 barobari qilib ish taraf chiqardi, keyingisida mana shu boqqa borib nima qilganda men bog'imda o'g'ri yuritib nima qildi yuribdi deb syomka qilib nima qilib keyingisida eng kam ish haqini 1 barobar qilib jarima chiqarib berdi. Hozir endi menga aytdiki 13 ming bersang bog'ing qoladi dedi. 13 ming bersang bog'ing o'zingga qoladi dedi. Mana shu 3 fermer bo'lsak 3 fermer to'plab bo'lsa 40 ming qilib berasizlar deb aytdi. Men protein gaplaringiz isbot dalili bor. Endi u anaqa syomka ham qila olmaganman, o'zi og'zi bilan o'zi aytgani. Keyingisida mana kecha yaqinda o'sha hokim nimasi yordamchisi, o'sha uyushma raisi kelib, uydagilar to'plab nima qilib, mayliz qilib o'zaro kelishtirishib nima qilishdi. 2 kun ichida 30 milliondan 90 million qilib bersalaring, bog' qoladi deb turibdi. Men ishchi ishlamasam 5 nafar farzandim bo'lsa ularni boqamanmi yo bunga 30 million berishim kerakmi? O'shanga bosh qatib qaytga borsak ularni qaytarib haq bo'lib chiqyapti, biz nohaq deb nima qilyapti? Emirzohonov Saidazon Musonovich, Garimdon Mefeyda yashayman, Farg'ona viloyati Qo'shtepa, Garimdon Mefeyda yashayman. O'sha 1.5-2 yildan beri shu bog' masalasi bo'yicha shu bola bilan ancha nima bo'lib, sen menga borib kelinyapti. Hokimiyatga uchradi, hokimiyatdan kelib hozir kelishtirib qo'ydik, ishlayverasizlar deb qachon borsa yozma ravishda ham bo'ldi. Etta uyushma raislari, hokimlar Elyorjon degan bola o'zi kelishtirdi, bo'ldi ta'sir aka, endi nima? Ishlayverasizlar, bu nima dedi, bo'pti dedik. Keyin o'zi shartlarim bor dedi etta o'sha nimalarni yonida. Bo'ldi. Shartlarini aytoringiz endi shetda, aytoringiz shetda desak, yo men tashqarida aytaman dedi. Tashqariga chiqdik, yetta qo'llarni qo'ydik, kelishlayotgan bo'ldik. Soliqlar bunaqalar vaqtida to'laydigan bo'lasizlar dedi. Biz soliqni shunaqacha ham to'lab kelgan edik vaqtida. Ko'p ham to'lagan ekanmiz keyin bilsak. Faqat bizni aybimiz shu kvitansiya olmaganmiz, yozib ketib yozib olgan xolos nimaga. Keyin uni tan ham olmadi, boshqa qilmadi. Xullas uni niyati biz hali ishlari endi qanaqa ishlar qilgan bo'lsa endi buni o'rgan odamlari hamma o'zi bilyapti, mahalla ko'y ham bilyapti, boshqa ham bilyapti, hammasi bilyapti-yu bizni aybimiz bilan bu ochilib ketdi shu narsalar. Sizlarni ayblarimni ochilib ketdi. Men sizlarga ataylab shunaqa qilib nima qilaman, bir martaga yillarini olib qo'yman, nima meni nomimda. Kelish ishlayveraylik desak, hokimlari keyin huzurida syomka qilib hamma kelishadigan bo'ldi. Shunday chiqib chiqdik. Nimada
hokimni huzuridan chiqdik, qabuldan chiqib, Elyorjon bilan ko'chada bo'pti, yaxshi ishlab olinglar, endi kelish ishlayverasizlar deb tashqariga chiqishimizga u bola aytganda, meni ayt, nima qilamiz endi, qanday ishlayveramiz dedi. Endi dedi, 40 ming dollar berasizlar dedi bizga. Ye dedim, to'xtab tur, biz qayerdan beramiz deb turib, keyin Elyorjon hali ketmadi. Biz endi yerda anaqa zapsimiz yo'q, boshqamiz, keyin zam hokimga bor, Elyorjon mana shuna deyapti-ku hozir. Dedi, ya bu gapiraveradi dedi, yaqinda o'zi dedi, sizlarga hammasi o'tadi dedi, betash bo'yinglar dedi. Kirmay turinglar dedi, endi mana ishlayveringlar dedi. Yana keldi, kecha boqqa borib, ikkita odam bor ekan, shu bolalarga shuna shunaqa mana qilib boribsizlar, mollar qo'yib, uni daraxtlarni, uni narsalar kesib, pavlonalarni kesib, o't qo'yib, boshqa qilib, bunga chora ko'rildi dedi. Keyin chora ko'rilgandan keyin, keyin yana qolgan daraxtlar qolibdi, hali pavlonadan yongandan qolganlar qolibdi. Uni keyin hali Ulug'bek ekologiyani nimasi ko'kargan holatida ham olish kerak ekanda, uni ko'kargan holatida olamiz dedi. Uch kundan keyin borsak, ularni ham kesib yuboribdi, uni syomkalari ham boshqalari bor. Keyin haligi ishchilarga aytsak, ha meniki kesoringlar deyapti dedi. Keyin ekologiyaga telefon qildim, 3-4 marta telefon qildim. Ulug'bek yana qolgan daraxtlarni ham kesib tekizlab yuboribdi. Bu mollar yuribdi mana, biz bu yerga chakana mehnat qilmaganmiz, oilaviy kerak bo'lsa qiynalgan paytlarimizda deb aytdi, ya boraman ko'raman dedi. Keyin bir ko'rdim dedi, keyin ishimiz ham bo'lmay qoldi. Keyin yana bir ish bo'ldi, keyin yana uyushmaga hokim huzuriga oilaviy bordik, endi borgandik, yana keyin Dilshod bergan hokim aytdiki, shug'ullanamiz dedi sizlar bilan dedi. Keyin hokim mahalla komiteti hokim ashu Dilshod bermadi, Dilshod bergan bola, keyin u uyushmani raisi, yana kim hamda ular keldi, kelishib bizga aytdiki, ashu bolalarga telefonlar yig'ishtirib qo'yaylik deyishdi. Telefon nima yig'ishtiramiz, keyin telefonlarni o'chirib qo'yaylik dedi, har xil gap chiqib ketadi bu yerda dedi. Biz bo'pti, telefonlar chekkaga olib qo'ydi, o'chirib olib qo'ygandan keyin murosa qilinglar dedi Dilshod bey aytdi. Ta'sir aka, katta odam ekansizlar, kelishib ishlayveringlar bir birlarga, orozi mahalla ko'ygan, biz ham shuni aytyapmiz, boshqa nimamiz yo'q. Endi dedi, mana shu yerda ish qilgan bo'lsa dedik, boshqa ishlar bo'lgan o'tgan bo'lsa, boshida o'tgan bo'lsa, biz aybdor emasmiz unga. Bizga o'zi kelib aytib, o'zi ochilib ketdi bu ishlari, bizda aybimiz yo'q. Faqat biz o'sha bog'larimizni qaytarib bersin, shu bu ish boshqa bunga nimamiz yo'q, nima qilsa qilib yuraversin, uni omadini bersin, bizga nimasi yo'q desak, ha bo'lmasa kelishib ishlasalar endi dedi. Ha, 100 million dedi, nima bor meni dedim. Anaqam dedi. Endi uni isbotimiz yo'q, to'g'risi haliga. Endi aytdim, mahalla komiteti bor, uyushman raisi bor. Keyin aytdimki, shunaqa shunaqa, ya unaqa bizda hozir yo'q, unaqa pul dedi. Keyin nimalar meva chevalardan boshqalardan yo'q, bo'lib qoladi, keyinroq qilib bersak bo'ladi. Kelishdik xullas, bo'pti. Faqat keyinroq qilib berishga dedik. Keyin tashqariga chiqishimizga 3 kunda dedimmi? 23 kunga dedi, qilib berasizlar dedi. Unaqa pul yo'q dedik. Keyin bo'pti deb u ish bitmadi, kirgizib qo'ydi. 6 oylik bolalar aytganda ijaraga berganman deydi, haligi berganman. Hozir boqqa borsam, ilgari kuni boqqa borib ko'rsam, haligi olmalarni ichiga mollarni 8 ta mol bor. Daraxtlarni yedirib, olmalarni solgan olmalarni yedirib, o'shinga achchig'im kelyapti. Hali nima bo'lyapti? Hali olmalarimizni shuni yediryapti. Haligidaqa biz qilgan mehnatni shunga alang qilib ketyapti. Mayli davlat ye, davlatniki olsa mayli, biz nima emas, faqat biz oilaviy o'zimiz ashu joyda olganimiz, qilganimizda, boqilayotganimizda, ashu qizlarim, 3 ta qizim bor, uchala qizim qayerga bo'lsak boramiz deyapti. Endi to'xtab turib, biz endi bormanglar, qo'yinglar, ko'kat yeganimiz kerak bo'lsa, u yerda qilayotganimizda, xudo bor, buni ham ko'rib turadi. Qiynalganimizni mahalla, ko'y, el yurt biladi, endi qanaqa qilganimizni. Endi nevarami, qirqi chiqmagan nevarami o'sha yerda mahalla ko'y qulluq bo'singa borgan. Bizni sharoitimiz o'sha yerga bo'lib qolgan vaqtida, o'sha yerda undan bundan do'konlardan g'azoli o'sha yerda nevara ko'rgan, mana shu yerga borishgan. O'sha yerda boqqali shipirib, tozalab, uylar joylarni qilib, o'sha yerda qonuniy hamma yo'q qilib, olmalarni hozir borsangiz, pavloni ham yo'q, teraklarini kesib tashladi, daraxtlarga o't qo'yib yubordi. Hamma yo'qi qo'yib yuborgan bo'lsa, hozir endi olmalarimizni yedirib yuboryapti hozirgida nima menda. Shuni yedirib yuborgan rahmingiz keladida hali olmalarga. Endi bunga doim uchrashadigan bo'lsak, boqqa shuni kirib ishchisi bo'lsa, siz gapirsangiz, uchastkavoy, mana o'sha uchastkavoylar, ta'sir aka, kirmay turinglar,
tinchroq turaylik deb bizni mehnatimiz. Keyin Eliyorjonga telefon qildim o'sha kuni 2 kun 3 kun burun. Eliyorjon mana bog'ga bir kelib ko'ringlar. Jamiyatda uvol bo'lib ketib daraxtlar. Mana mehnatimizga kuyyapmiz, bir chora ko'ylar dedi. Eliyorjon ta'siriga betash bo'ling, chiroyli qilib hammasini qilamiz, faqat mehmonlar bor. Bug'doy sezon, bir narsa sezon bo'lib qoldi, mehmonlarni kuzatib olib o'taman 1-2 kunda. Ijobiy xalqi beramiz dedi. Do'di endi hozir borsak, yana borsam 8 ta mol xolagan joyiga bayla xolagan joyidan nima qilyapman. Mana hozir borib ko'rilsa, birorta odam haqiqiy xolis dehqon bo'lmasa ham, bog'bon bo'lmasa ham, xolis borib ko'rsa, shuni uvoli tutib ketadi, kim qilgan bo'lsa ham deydi. Bu daraxtlarni ko'rib. Hech kim atela uni yedirmaydi. Atela yedirayotganda yedirayotgan, xolagan joyiga kesadi, xolagan joyiga narsa yetkazadi. Hali bitta nimasi bor ekan, ishchisi bor, hali insul bo'lgan bola. Unga qatta gapirib bo'lmaydi, bolalari bor, unga qatta gapirib bo'lmaydi. Shuningga sharoitimiz shunaqa bo'lib, qayga bo'lsak, ijobiy anaqa xalqi beramiz deydi, hal bo'lmaganiga o'shinga sizlarga murojaat qilgani deydi shu. Maqsad o'shin ijobiy hal bo'lib qolsa, shu yerimizni bersa, u ham o'zini yo'lanishi yuraversin, biz ham o'zimiz yo'limiz yuraversin. Aytgan boshliq bo'lsa, chiroyli bo'lib boshlaydi, xolapa ishlaversin, bizga unaqa nimasi ham yo'q. O nimasi yo'q, ishlaversin chiroyli qilib. Sog'lig'imiz vaqtida to'laganmiz, to'lamaganmiz. Ha, o'sha kiyali syomkalar bo'ldi, mana syomkalar qilindi, u bo'ldi, bo'ldi. Ovora bo'lmasa mana uyushmani kiyam boshqa joyga borsak, Toshkentga mana nomlar hammamiz qabaqa yozib ko'ramiz. Ijobiy jinoyat nima alomati sezilmadi. Bu yerda kiyim borib, shuna shuna qildi desek, shuncha ishlari bo'lgan, endi bizga rahbar bo'laveradimiz, qayta jinoyatchi rahbar bo'lmaydi. De bizga nima qilsa, mayli rahbar bo'lsa ham, chiroyli qilib rahbar qilsa, bizni bog'imizga qo'ysa, devali zapslarimiz ham bor edi. Zapslarda hali nimani kelini yozib olgan zapsda ham bor. O'zi u og'zidan to'ldirib boshqa o'zi og'zaki gapirganda boshqacha gapiradi. Qayerga borsang boraver, qo'lingdan kelganini qilib eplayveraman. Hali deydi, men 100 million hamma million dedi, mahalla kam dedi, 100 million 200 million sarf qilyapman men deydi. Kimga sarf qildi? O'sha haligi nima zapsga ham bor, mana o'zi tinchishga harakat qilaman deydi. Bo'pti deymiz, biz unalarsin qachon borsa shu muammoda shu pulni bersalar ishlaverasiz deyapti. Kim bo'lsa? Nechi pul 100 million? 50 shartnoma? 50 yilga shartnomalarga olingan bog'lar bular. Keyin o'sha nima bo'lgan sizlarga biriktirilgan nimalar bilan deydi. Biriktirgan holat bo'lmayapti. Biriktirgani chaqirsa bo'ladimi? Ha, chaqirtirmay boshqa bo'lmagan. Endi ular bilan biz muzaffarlab uyushmani bolalar ham aytyapti, ta'siriga xudo xolasi hammasi qilib beraman. Kelishinglar deydi, bu kelishmayapti deyapti. Shu holatlar bo'yicha endi shu prezidentimizdan, katta tepadagi shu rahbarlardan shu biz ijobiy hal qilib, shu bog'imizni o'zimiz xaridon qilib, chiroyli qilib, mana daraxtlarimizni qarab, daraxtlarimiz, o'sha bog'larimiz hozirgi nima intensivli qilingan bo'lsa, hammasi qilingan, unaqa bir joy bo'yicha joy qolmagan. Masalan, qulpunoy ekdim, 1 yil, 3 yil qulpunoy ekdim. Karam ekdim, har yili o'sha yerdan qizlarimni chiqardim mana. Boshqa qildim, Xudoga shukr, shuni orqasidan. Prezidentgan qilgan o'sha hamma narsa sharoiti qildik. Qaradik boqqa oilaviy. Mehnatimizga yarasha qildik. Endi mana hozir o'g'lim Rossiyaga chiqib ketdi. Bitta o'g'lim hozir Madagorga chiqyapti. Misoli. O'shalar endi bo'lganda shu yerda shular ish bilan ta'minlanib, shu bog'imizga qarab yurardik. Olmamiz hozir 3000 bo'lib ketgan, 4000 bo'lib ketsa ham biz obkori sotsak ro'zg'orimizga bir kunga bizga 150 ming 200 ming raxsatimiz bo'lsa yetadi oilamizga. Shu olmamizni sotardik boshqa. Endi shuni bizni sizlar ashi ishni ochib yuborgansizlar deb bizga narojna qilib qayerga borsak, shunaqa qilib o'sha rahbarlarga, shu tepadagi prezidentimizga, shu rahbarlardan shu iltimos, shuni yerimizni qilib chiroyli qilib kelishtirib ishlatadigan qilib qo'ysa mayli bizga, u boshqa narsa kerak emas. O'sha rahbarlardan ham o'zimiz hokimlar, o'zim hokimni nimalari ham aytyapti, kelishtirib qo'y bularni, ishlasin, bular ishlaydigan dehqonlar deyapti. Qizlarim ham bordi-da endi o'sha yerga borishdi, hokim buva ham aytdi. Ya dedi, ishlat ularni endi bu yoshlarni, bularni dedi. Ha, hokim buyurib beradi. Beryapti, o'shinga aytyapti, o'sha qirib deyapti. Bo'pti deydi, baqa chiqqandan keyin bu ish amalga oshmaydi. Shunga nima bo'lyapti xolos, endi hamma yoqqa hisobda borib nimalar bo'ldi endi.